Şanıpsın yatara, aldanıp kalmalı canına. Küçükenim oldu yollar, sevgenim kadar canına. Alam kalardım yamana.
narsani aytib o'tishim joiz, bu qo'shiqlar xato kamchilik bo'lsa uzr so'raymiz, sababi 100% jonli ijroda bo'lyapti. Sostavimiz ham jonli ijroda, shuning uchun musiqalari ham jonli ijroda. Bugungi konsertimiz, xudo xolasa, hamma qo'shiqlar jonli ijroda bo'ladi degan umiddamiz. Demak, keyingi ishtirokchimizni taklif qilamiz. Nodirbek Zaripboyev davramizga taklif qilamiz. Qani keling, Nodirbek, sizlar ham bir-biridan shu qo'shiqlarni eshitib qolamiz. Oh,
Endi xolla qovatib turasa, ozgina hayajonlanyapti da ular. Demak, davramizga taklif qilamiz. Qo'shiq aytishga qiziqadigan yoshlar bormi oramizda? Qo'shiq aytishga qiziqadigan yoshlar, kelinglar. 3ta. Jonli ijro chaladigan sostavimiz bor, chalib berishadi, xohlagan qo'shiqlar. Bitta aytib ko'ramiz. Kelinglar. Keling, yoshlarimizdan bo'lsin, yosh kattalarimizdan bo'laveradi. Keling. Xohlagan qo'shiqni aytamiz. Keling, mana birinchi ijro olamiz. Ismingiz? Xadijaxon, siz? Ne'matjon. Ismingiz? Akbarbek. Siz necha? Umidaxon. Qasilla bo'lsin, demak, ishtirokchilarimiz aramizga taklif qilamiz. Hozir bittadan qo'shiq aytdiramiz, keyin g'oliblarni aniqlaymiz. Demak, Umidaxon, siz boshlab berasizmi? Yo, bu yerdan boshlaymiz. Keling, bular boshlab. Qaysi qo'shiqni aytamiz? Malohatdimi? Demak, bitta sinab ko'ramiz. Malohat degan qo'shiqni aytib berarkanlar. Eshitamiz, qaysi qo'shiq? Men sevsam sevmagan qizlar, demak. Eshitamiz. O'tdilar nigohim boqqanlarimni, o'zimga aytolmas yoqalarimni, yodidan chiqarmas hech suratlarimni. Qalaysiz men sevsam sevmagan qizlar, sovchilar yuborsam tegmagan qizlar. Bir do'stim bor, eslatadi bor. Demak, do'stim mashinasi qani? Bir do'stim bor, eslatadi bolalikni. Bir do'stim bor, o'rgatadi bolalikni. Ko'rishganda o'tgan kundan gaplashamiz. Sog'intirdi bolalikni. Bir do'stim bor, eslatadi bolalikni. Ey, bir do'stim bor, o'rgatadi bolalikni. Qaysi qo'shiq? Bavrubek Arapbayev qaysi qo'shiq? Osmonda qushlar uchadi, deng. Boshqanday edi deydi. Qanaqa boshlanish? Osmonda qushlar uchadi. Yurakda
endi bitta-bitta xudo xolasa ishtirokchilarni ismlarini aytib o'taman. Qasaylar bilan g'oliblarni aniqlaymiz. Demak, birinchi qizimizga qasaylar bo'lsin. Ikkinchi yigitimizga qasaylar bo'lsin. Uchinchi kichkina jajji yigitimizga. Demak, va so'nggi ishtirokchimizga qasaylar bo'lsin deymiz. Rahmat. Ana endi hech birlarini ko'nglini og'ritish niyatimiz yo'q. Shuning uchun hammalaringizga rahmat aytamiz ishtirok uchun. Hammalaringiz g'olibsizlar. Marhamat. Ana endi davramizni tarkibimiz. Davom qilamiz qo'shiqlarimiz sizlar uchun bo'ladi. Bugungi konsert dasturimizda o'zimizlarni Beruniy tumanimizni havaskor ishtirokchilari ostida bo'lib o'tmoqda. Shuning uchun xato kamchilik bo'lsa uzr so'raymiz. Yosh ijodkorlar sizlarga o'zlarining ijod namunalarini taqdim qilishadi. Demak, davramizga ko'ramiz. Albert, kelib marhamat. Go'zalsan oh my love, senla ko'nglim cho'q. Oh oh my love, ko'zingga termulib. Turgan qora ko'zlaring, oqcha sariyalib. Men sog'inaman men seni, tunu kunlar o'ylanib. Har kun seni uchun og'irlayman har bir kun. Shu qo'shiqlarni davom qildiramiz. Pirimbetov Nurlanbek sizlar uchun o'zining shoh kuylari bilan davom qiladi. Marhamat. Yeah.
Sarılıyorum ben, kurdum kalbim hayranı. Ne güzel bir hayranı.
Konsertimiz sizlarga yoqyaptimi? O kayfiyatlaringizni bilmayapti bu. Endi davramizga do'stimiz Diyor Mikhailovni taklif qilamiz. Hammaga mazur kelayotgan bo'lsa, bu qarsaklaringizni ayamasdan kamdarim xizmatimizni Diyor Mikhailov. Rahmat do'stim. Avvalambor assalomu alaykum, kelin beruneyim. Barchalaringizga bayram muborak bo'lsin do'stim. Sizga omad tilayman. Bir o'ynab kulamiz endi shu yoshlarimizdan taklif qilamiz. O'zimizning jadimizga qo'shar va davomiz hamma kayfiyat bilan qilamiz. Davomimiz ketdi berimiz bilan. Italianski, dostlarım hammasi bir whisky, mashinam signal italianski.
Yeah.
rahmat, salomat bo'ling. Duo qilamiz. Simpatisini gina, alacağım da sana ver. Sen çırayla nigina, sen çırayla nigina.